harakat qiling. Dilshod hoja akamizni, ikki ota Dilshod hoja akamizni Stinger nomlati bilan. Keldi polvon. Ana halollay, halollay, halollay qona! Chopmay da qalmashadi. Chopmay polvon, chopmay. Mashhur polvonimiz, Bobursho, Sardariya Malik. Mashhur polvonimiz, yurtimizning mashhur polvoni, Bobur polvon. Ikki ota Dilshod hoja akamizni, Sherzod jon akalarimizni Stinger nomlati bilan tashladi yuqori marramizga. Bering chekdi.